assalomu alaykum hurmatli tomoshabin tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq подписаться va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang diqqat xalq uchun tezkor yangi qonun ogoh bo'ling prezident farmoniga muvofiq chiqindilarni boshqarish tizimini takomillashtirish va ularni ekologik vaziyatga salbiy ta'sirini kamaytirish bo'yicha chora tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi qarorga muvofiq endilikda chiqindi pulini to'lamaganlarning elektr uchun to'lovlarni qabul qilish vaqtincha to'xtatiladi ya'ni kima musordan qarzi bo'ladigan bo'lsa uydagi elektr energiya to'lov qila olmaydi videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun kattakon rahmat